Assalomu alaykum. Ushbu loyiha Biznes rivojlantirish banki hamkorligida Andijon viloyati Xo'jaobod tumani Yuksalish MFI 1861 sonli kontur amalga oshirilmoqda. Bu yerda ikkinchi hosil sifatida makka jo'xori ekilgan. Hop, uzunligi 400 metr, enigiga 250 metrni ko'rib turganlaringizdek, bir tomoni tutzor bilan, ikkinchi tomoni esa aholi bilan chegaradosh. Hop, loyihani samarali amalga oshirilishi uchun bu yerda zamonaviy yo'llar bilan parvarish qilingan va sug'orish va mineral o'g'itlar bilan oziqlantirilgan. Bu yerda jami 10 gektar yerimiz bo'lib, hop, loyihani amalga oshirish uchun jami 3 oy muddat kerak bo'lgan. Hozirgi kunda 66 ta fermer xo'jaligi bilan ish faoliyati olib borilmoqda. Har biriga 15 sotixdan to'g'ri keladi o'rtacha. Hop, faoliyatni amalga oshirish uchun, ya'ni samarali amalga oshirish uchun lider tadbirkor bilan birgalikda ish faoliyati olib borilmoqda. Bu yerdan har bir gektardan 70 tonnadan hosil olish rejalashtirilgan.